Pul berib turing. Qarzga. Nimaga kerak edi o'zi sanga pul? Onam tug'ilgan kuniga yaxshiroq narsa olmoqchi edim. Kattakon rahmat. Qachon qaytarasan buni? Qaytaraman. Mana buni ham olib qo'y. Voy, buncha pul nimaga? Manga ovqat pishirib berayotganing uchun. Man ularga pul so'ramaganman-ku. Hali kirlarimni yuvganing uchun, uyimni toza tutganing uchun, qiynalib farzand tug'ib berganing, ularga qarab, tarbiyalab o'tirganing uchun ham beraman. Oyligim chiqsin, sekin.